Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. 24 aprel 2022 yil sodasi bilan Qarshi mashina bozoridamiz do'stlar. Qarshi mashina bozoridan Jiguli qatoridan xullas har doimgidek shu tomonga qarab yurib egasidan ruxsat ola olganlarimizni narxlarini bilib sizga qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz. Ajoy videorolik bo'ladi do'stlar, yoqsa bitta like tugmasi bilan qo'llanglar. Kim kanalda mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsa, obuna bo'linglar. Ekranda o'ng tomondagi qizil rangdagi podpisatsiya, obuna bo'lish tugmasi bor, shuni bosib obuna bo'linglar. Shunda biz chiqarayotgan videoroliklarni o'tkazmasdan ko'rasizlar. 80-90% odam obuna bo'lmasdan kuzatmoqda ekan. Bilmadim nega. Obuna bo'linglar. 24 aprel hafta kuniga, xullas bugun yakshanba. 07 ni ko'ramiz. So'raymiz. Marhamat. Qo'yversa bo'ladi, aka, assalomu alaykum. Yil necha ekan aka buni? 1989 07 mi endi bu? 07. Propan gaz bor ekan. Xo'p, metanga ruxsat bor, dokumentida. Metan qo'ysa bo'ladi. Korobka 4talik? Bo'ldi, 4talik. Endi ko'pda so'rashyapti mana shu taglarini shoshilmasdan ko'rsating. Nega shoshilasiz deyishadi. Jiguli o'tgan haftada kommentariyalarni o'qib ko'rsam bir. Nima deydi? Xato kamchiliklar bo'lsa bemalol yozaverasizlar endi. Hamma ham shu xato qilib o'rganganda. Nima xarajat qolgan mashinada aka? Shofyor kerak, xarajati shu, ha? Sizga nega chexol poli krizi? Qayerda kelgan mashina? Qarshi shaharda mashinasi. Propan gaz bor. Tayyor shu. Kraska qanday almashib, shunaqa joy. Kraska poli krasi bo'ladi. Burilmagan, sepilgan. Shuni aytaman-da, yiliga nisbatan sepilgan. Qancha so'raymiz narxini? 26 so'raymiz. 26 kam bor. Bu narxni ko'rib bermaganingiz bo'ldimi aka, sotmaganingiz? Hali sotib bo'lgan yo'q, sumka bo'lgan. Polnimi? Polni sumka bo'lgan. Xo'p, yana aytavering. Ikkita eshik tiklab qo'ydik. Xo'p, oldi, ha? Bo'ldi bu. Bo'ldi, bo'ldi. Motor yo'q emaydi, mana. 26 so'raymiz. 89. Ha? 89. Mana hali. Ko'ryapmiz, boshladik shu tomonni. Ketyapti, nima farqi bor? Ye. Salom yo'llab qo'ying mana aka. Musofirdagilar. Sadolarga baraka bersin. Olinglar mana yaxshi mashinani. Bo'ldagilar. Bunga nomer bering aka. 90 91 lik. 472. 91 32. Bozorga bersa variant chiqadimi aka bu? Variant. Ajdaniyami? Qanchalikka pul bersa qaraladi. Ha, kelishiladi. Ajdani qilib tura olasiz. Uzog'i 3 oygacha da. 3 oygacha pullarni yig'ib olguncha bo'ldi. 15 20 bilan boshlandi desa qolganini. Ajdani, ajdaniyasidan bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, charchamang aka. Marhamat, 07. Ko'ringlar, nomerini oldik akamizni savdolashib, bemalol. Ekranda nomeri bo'ladi akamizni. Kelishtirib olaverasizlar. Bu Volga pikap deymiz, shunaqa. Nomeri yozilgan ekan akamiz. 93 lik 933 60 10. Mana shu Volga pikap ishqibozlari, xaridorlari bo'lsa ko'rishlari mumkin. Nomerini qo'yib ketgan akamiz, o'zi ishi bo'lgan menda bir. Shunaqa mashinalardan ham ko'p so'rashadi, chiqaring deb. Metan turib. 93'li 933 60 10. Selamun aleyküm, kurutsaya bilelim aki moşinanı. Yeni ne çiğken de? 2000 Tuğla markaz ne var bu moşinanın namı? 31 10. 31 10. Yok olgu ne madı aki hazır? 100 litre. Dakimiti bu ara? Dakimitler joyda. 350 350 spenası da 350 tekas modu var. Dakimitler joy, mammasız. Oldu, merhamet dostlar. Vaqtida legendarni bo'lgan bu mashinalar ham. Endi vaqt hamma narsani ana shunaqa hamma narsani davosi deyishadi vaqtni. Vaqt o'tgandan keyin metani bor, dokumenti bor deymoqda. Narxlari qanday?
Qancha so'rayapmiz narxdagi? 28 degan makiyajda. 28 kam bo'l. Bu narxga bermaganingiz bo'ldimi? 25 degan so'rayapti. Bermadingiz. Arendga bo'ldi. Nomeringizni berib qo'ying ha. 90lik 609 0276. Qayerdagi mashina hozir? Shaharda mashina. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Ko'ringlar do'stlar, naqdiga surishni sotiladi deyilmoqdar. Ekranda akamiz nomeri bo'ladi. Xo'p, davom etaveramiz. Jigulli qator 06 kimdan ekan? Ko'rsatsa bo'ladimi aka 06 ni? YouTube'ga. Bo'ldi. Qo'yaveramizmi? Yilnichiga aka buni. 2021 bu o'zi zavodskiy labo mi, damasmi? Zavodskiy labo. Metan bormi? 65 litrli metan. Probegi qancha bo'ldi aka? 60 000 km probegda. Dokumentlar joyida, xudo xolasa. Bo'ldi. Marhamat, endi chiqqanda ko'rsataveraylik, Jigulimi pul topar-da bu labo, nima farqi bor? To'g'risida. Qancha so'raymiz aka narxini? 100 million ekan bu. Qanchani ko'rdi bermagan? 94 ga sotmadingiz. Qayerdagi mashina? Shahardagi. Variant chiqadimi aka? Naqdi. Nomeringiz? 90lik 440 0595. Bozorni bersang chatdan sovg'a olasiz. Xo'p, 07 dan ekan 07. Bu tomonda mana bu gazelli go'sht ovozi. Qo'yaveramizmi akalar? Yili necha ekanda? 1980 07. Propan gaz bor. Xo'p, dokumentlari joyida. Marhamat, 07 so'ragan akalarimiz uchun ko'ringlar-chi bu 07 ni. Nima xarajat bor mashinada deyman? Tayyor. Propan gaz. Qayerda kelgan aka mashina? Kasprin mashina. Kasprin mashinasi. Qancha so'rayapmiz narxda? 23 so'rayapmiz aka. 23 kam bor. U bu narxni ko'rib, o'zingiz tomonidan bermagan narxingiz. Qancha bo'ldi? Bermagan narxni 20 ga bermadim. 20 ga sotmasdan bozor chiqyapsiz. 20 dan o'tsa beramiz. 20 dan tepas ketadi. Variant ajdani yo'llari naftiga. Buni kraskani qanday deymiz bunda aka o'zi? Kraska to'liq bo'lgan. Polni sepilgan detallar suyagi. Yo'q, udar yemagan. Suyagi butun. Zanglagan joylari. Yiliga nisbatan endi kuzovni ishlarini tugatdi. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli aka. Siz bilasiz. Nomeringiz aka? 91lik. 225. 225? 95. 95. 05. Bozoringizga yetib, charchamang, sog' bo'ling. Hamma do'stlar, savdolashib ko'ringlar, nomerlarini oldik akamizni. Xo'p, bu tomondan bular sotilmasa kerak, jentralar. Mazkur ishni ko'ramizmi? Xo'p. Salom alaykum. Yil nechiga egalar mashinani? 89. Bu endi to'liq markasi nimadi? Maskuch. Kombi, ha, bo'ldi. Yoqilg'i nimada aka bunda? Propan. Qancha so'rayapmiz narxi? 13 deyapmiz, kam bor. 13. Bozor buni qildim aka bugunga. Unga bermadingizlar? Qayerdagi mashina? Qarshini o'zniki. Nomer berib qo'ysanglar agar qiziqqanlar ko'rishadi. Nomeringizni. 99lik 181 1069. Bozorlaringiz bo'lsin, charchamanglar. Marhamat, Maskuch kombi. Ajoyib, bu ham pul topar mashina. Ishlatgan odam buni ishlatib yuribdi. Nomerni oldik, qiziqqanlar, xaridorlar ko'rishlaringiz mumkin. 07 ning egasi kim ekan? Yo'q, 07 ning egasi. Ko'rsatsa bo'ladimi aka? Yil nechiga mashinani? 87. Markasi nima mashina to'liq? 21 06. Xo'p. Marhamat, ko'rishlaringiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, benzin jo'g'i hozir? Benzin, gazi yo'q. Bo'ldi, boshqa benzinda. Talonlarda ham tushib. Bo'ldi, hozir. Nul 06 tiniq turibdi, holati juda ham ajoyib holatda. Mashinani
ماشین ردنای ردنای ماشین دیل مخته خیرده که گم ماشنه قرشنگه قرش شخرده ماشنه سی برمیدو قوی سکسون یدت نول آلت قنچه سوره لیابده نرخ بونگه 36 میلیون سوره لیاب 36 میلیون سوره کم با برمگه نرخ قنچه بولده چقر برمگه نرخ 29 هم سوره یابده 28 هم سوره ده اون نرخ لگه یوگه یوگ خوشتست دو وریانت که دادم یو نرخ دیگه هم فقط کن نرخ دیگه نومرز برین 93 لیک 694 44 48 bozorib bersin charchama bo'pti balaga marhamat ko'ringlar savdosini qilib aka nomerni oldik xolas 07 kim nan aka yo'l etdi egasi dam olyaptilar xolas matiz ham sotilayotgan bundan aka buzdanmi ko'rsa bo'ladimi Bo'ldi, bo'ldi. Instagram. Iyasi ruxsat berganlarini olaveramiz. Top devorda. Nu, 6 kimdan ekan? Sizdan ekan aka mashina. Ko'rsa bo'ladimi aka? 06 ni yilni chekan endi. Bepul, bepul aka. Nomeringiz bersangiz bo'ldi. 84 1984 yoqilg'i propan. Koropka bilanmi? 4-talik. 4-talik koropkada. Xo'p. Xo'p, motor hadovi nima deydi aka? Xarajatlar bormi? Olish kerak, haydash kerak, ya. Ha, shunda, olish kerak. Marhamat, 06 ishqi bozlari so'raganlar, propan gaz bor. Qayerda aka mashina? Yo'q, restoranga, shaharga qarshi. Qarshi shaharda mashinasi. Bermagan narxi bo'ldimi aka, bu narxi bozordan, uydan sotmaganingiz? Bo'ldi aka, 14 bo'ldi. 14 ga yo'q, chiqmadi. Shuni ustiga qo'shib bir nima qo'shib savdosini qilsa ketadi. Biz ozroq qolyapti. Ha, ozgina jazma xaridori bo'lsa endi ketadi. Shunday. Variant sotamizmi, naqdigami? Variant yo'q. Naqdiga. Dehqonchilik bo'lsa kerak mashina o'zida. Ha, shunday. Nomeringiz berib qo'ying aka. 90. 90lik? 342. 242. 48. 48, 48. Bozorni bersin, charchamang aka. Bu 06 lar kimdan ekan? Salom aka, aka. Reklama ko'rsa bo'ladimi aka? YouTube, YouTube reklamaga. Mashinam. Ko'rsatib ko'rsatdingiz? Nömeriniz vermeseniz ama narkını kaçın soruyapsa ayıp koyun malumotlarını yani. Bilip koyalım. 27. Bu ne yılı ne çıktı maşına? 96. 96. 27 bine soruyapsın. Bu bozor kança soruyordu. Çıktı mı nark? Yok hali. Naktaki sotası fakat yine. Bu an bu yap sizden mi bunu şey? Yok. Yükesi ben. Ha bu. Bozoruz görsün çerçemeyin. Arkamat. 27 yılı mı sınakı? Değil mi? Bunun yılı ne çıktı? Salom alaykum aka. Ko'rsatib bo'ladimi aka mashinani? YouTube'ga. Qo'yilganmi? Qancha so'rayapmiz qa narxini? Narxini qancha so'rayapmiz qa? 22. Yili nechchi ekan? 96. Xo'p, propan gazi bor ekan. Salom alaykum. Qanday bo'ladi? Rahmat aka. Nomer berib qo'y aka. 90. 90lik? 440. 40-30. Nima xarajat qo'ygan mashinadan hozir? Salonlar yaxshi ekan, ha? Ishlari. Sizning uchun hol reason haydash kerak. Qayerdagi mashina? Shahrisabz mashinasi. Bozorni bersin, charchamang, sog' bo'lasiz. Ko'ringlar, marhamat. Xullas, bugun egasidan ruxsat bergan, bermagan hammasini ko'rsatib o'tmoqdamiz, qo'ldan tegancha. Davom etaveramiz. 07 yillik ekan. Marhamat. Qo'yamizmi? Ko'ringlar do'stlar, davom etamiz. 2000-yinchi yilda ishlab chiqarilgan 07 avtomobili bilan birgalikda. Bo'ldi, bo'ldi, ko'ramiz hamma joyini hozir. Marhamat, 07 ishqibozlari ko'rishlaringiz mumkin. Yangi bo'lon. Propan gazi bor. Tayyor mashina.
Salonlar sizin egas chexollarni zo'r taqilgan. Propan agan egas. Ha, propan. Nima xarajat qoldi mashinada? Xarajati yo'q. Haydashga qo'yish kerak. Ikkita kolonkan ha, bo'ldi. Bo'ldi. Olish kerak haydashga, tamam. Qayerdagi mashina hozir? Shahrisabzdagi. Shahrisabz shahar mashinasi. Ha. Narxi. 300 deymiz, 28 ga beramiz. 28 ga sotish ko'ngil bor. Qanchandir ko'rib bermagan narx qancha bo'ldi chiqqan narx? 26 ga bermadi. 26 ga berilmadi. Variant ketadimi? Variant yo'q, to'yimiz bor oldimizga. Ha, to'yga sotilyapti, sirosh naqdiga. Bo'ldi, bo'ldi. Nomeringiz? 91 91 lik 640 640 58 58 75 75 bozorni bersang charchamang, sog'ring. Xo'p, rahmat. Xo'p, do'stlar, marhamat, ko'ringlar, sirochni sotiladi deilmoqda. Xaridori kerak mashinani, bo'ldi, tamom. Ekranda akamizda nomeri bo'ladi. Sizdan akam aka mashina. Yili nechchi ekan aka buni? 90 06 bu. Yoqilg'i nimada aka? Dokumentlarimiz joyida, propan gazlari bor. Nima mashina taxlanganga o'xshabdi, chotki qilib. Asish buga tashqarisi. Qondasi yit bo'lgan, detallar o'zida. Diskalarni zo'rlarini taqibsiz. Balonlar yaxshi. Motor xadovoy, akkumulyator hammasi yaxshi. Chexollar taqilgan. Marhamat. 06 ni ham mana aka, chotki qilib taxlamani yurgan akalarimiz ko'p. Yiliga nisbatan lekin juda ham baquvvat mashinalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Propan gazi bor. Korobka to'rttaligi. To'rttalik korobkada. Qancha so'rayapmiz narxda bunga? 25. Kami bor? Kami. Nechinchi? 90. U bu narxni ko'rib bermaganiz aka, qancha bo'ldi? 20 ming qilar. 19 20 cha kechim chiqdi, bermadingiz. Qayerda kelgan mashina? Kitobni mashinasi. Nomeringizni berib qo'ying, ha, qiziq qala ko'rsin. 97. 319 87 91. Do'stlar, marhamat, ko'ringlar, savdosini qilasizlar, yangining xaridori kerak mashinani, tamom. Nomerlari bor ekranda, savdolashinglar. Like bilan qo'llashni unutmanglar, kanalda mehmonlar obunalar bo'lasizlar.